Muqaddas İslom tarixi davomida insonlarning dinga bo'lgan e'tiqodini poklash, yanada mustahkamlash, musulmonlarga o'z davri muammolarini hal etishda yordam berish uchun yetuk allomalar, ulamoyu fozillar bu dunyoga kelgan. Butun umrini asl islom mohiyati, islom ilmiy merosi ma'no mazmunini ochib berishga bag'ishlagan bu buyuk siymolar yashagan davrlar tarixan ularning amalga oshirgan ishlari, ilmiy faoliyatlari negizida shakllangan. Ana shunday allomalardan biri Hujjatul Islom ulug' nomini olgan Imom Abu Hamid G'azzoli. Uning sharafli hayot yo'lidagi muhim asarlardan biri esa Ihyoi Ulumuddin nomli kitobidir. Mana ikkinchi kitobi Kitobul Odat. Ya'ni bizni odatdagi qiladigan ishlarimiz haqidagi kitob. Masalan, Kitobu Adabul Akl shundan boshladi, qarang. Yeyish odobi haqidagi bob. Fihristini ochsak bu yerda nimadan boshlang? Kitobu Adabul Akl. Ya'ni o'sha yeyish odobi. Odobu ziyofat. Ziyofat degani o'sha mehmon qilish birovni, mehmonlarga chorlaysiz, bir o'zingiz bir joyga mehmon bo'lib borasiz. Mana shuni odoblari. Bu yerda o'zingizni qanaqa tutish kerak? O'zingizni ularga qanaqa ko'rsatishingiz kerak? Ular bilan qanaqa muomala munosabatga kirishishingiz kerak? O'shani odoblar haqida. Keyingisi mana Kitobu Adabun Nikoh. Ya'ni o'sha nikohni odobi, nikohga targ'ib qilish va nikohda nimalar taqiqlanadi, nimalardan qaytaradi, targ'ib, tarhib haqida bu yerda o'sha fikrlar bor. Keyin Kitobu Adabil Kasb val Ma'ash. Ya'ni o'sha tirikchilik qiladi inson bu dunyoga kelib o'shani odoblari. Demak, ko'proq odoblar haqida gapirilyapti. Kitobni to'liq mana shu jild odobga bag'ishlangan. Masalan, qaysi hunar bilan shug'ullanmasin, o'sha kasbni, hunarni odobi bor. Masalan, shogirdni ustozga munosabati bor. Ustozni shogirdga munosabati bor. Xo'p, o'sha kasb egasini kasbga munosabati bor. Va hokazo. Mana shu tirikchilik odoblari haqida bu yerda o'sha savdo kitobidagi masalalar ham ketadi. Masalan, bay, ribo, salam savdo, ijara haqida, shirkat savdosi hammasi ketilyapti. O'sha muomaladagi savdo kirishiladigan ishlar hammasi haqida bor. Keyin Kitobul Halol val Harom deyapti mana. Halol va harom kitobi. Ularni masalan haromga, halolga munosabatda insonlarni darajalari haqida. Al haramu va darajatul varai. Varai demak o'sha parhezkorlikning darajalari. Inson masalan bir narsani harom bo'lmasligi mumkin, shubhali narsalar bor shariatda. O'sha shubhali narsalardan ham saqlanilsa, o'sha haromga o'tib ketish xavfidan saqlanilgan bo'ladi, ehtiyot bo'linadi. Yo'q, bo'laveradi, bo'laveradi deb qilaversa inson ertaga bir kun anu Alloh taqiqlab qo'ygan harom narsalarni ham qilib yuborishi mumkin-da. Mana shu eng kichkina nozik darajalar haqida bu yerda o'sha fikrlar aytiladi. Xo'p, keyin Kitobu Adabil Ulfa. Ulfati val ikhvati va suhba. Demak, bu ulfat, ulfatchilik. Do'st, yor, begonalar bilan qarindosh urug'larning o'rtasida, bir kasbdoshlarning o'rtasida ulfatlik bor-ku. Mana shu ulfat, do'stlik yo'llarga chiqqandagi ular bilan birga bo'ladigan munosabatlar va boshqa muosharat odoblari turli. Mana shularning odoblari haqida. Ihyoi Ulumuddin asarida Imom Abu Hamid G'azzoli hayotining xilvatnishillik davrida, uzoq yillar mobaynida to'laqonli shakllangan fikr mulohazalari, nazariyalari jamlangan. Haqlar haqida bo'lim bor ekan keyin. Birodarlarning haqlari bir-biriga, moldagi haqlari. Masalan, sheriklik bu bir ish qilinsa, u sherikni bunda, buni unda haqlari bor. Va er, xotin, hamma o'sha kim dunyoda mana shunaqa birgalikda ish qilar ekan, bularning haqlari bor. Mana shu haqlar birma-bir sanab chiqilgan. Demak, qarang, mana fil lisani bis sukut.
tildeki sükut hakkı deyipti. Tilde demek bazen tohtaşam gereği de, gapırılmasıyam gereği de. Tohtaşam hakiken tilini hakiken. Af, fizzallati vel hafavat. Yani dost, bir dostiyiz, bir şeriginiz toyilip geçse, hata kıp koysa, onu keçirişen bir hak sizin meyizde. Onunla doğru, cezalaşka layık bir iş kıldı. Onu keçirmezsiniz, mümkün bugün bir iş kıp koydu. Lekin sizin zimmenizde onu keçiriş hakkı durdu. O şu, eğer şunu kımasayız, siz o şey, ben bari bir işe yarasa bu ceza alsın, de bunu ceza ala bunu keçirmeyeceğim, kıyneyeceğim olsayız, neme geseyiniz zimmenizdeki o şey keçiriş, onu af kılış hakkı durdu, de bir ertege soraladığım bir gün geldi. Bana baş haklarını istetle yaptı. Vafa ve ihlas ve hakaza. Ahirada kitab-ı adab-ül üzlet. Üzletke çekiliş. İnsan bazen hayatta juda o'sha masalan men bunu bir obraz tarzda aytadigan bo'lsam, mana shu kanikullar, ta'tillar ham bir qaysidir darajada uzlatdi. Yil davomida ishlaymiz. Hammani o'zining tartibi bor, kun tartibi, yil, oylarning o'sha tartiblarida qaysidir paytda masalan ta'tilga chiqadi. O'sha ta'til qaysidir darajada shu ishlardan, umumiy narsalardan uzilib bir uzlatdi. Siz oilangiz bilan bo'lasiz. Özünüz üstünüzde işleyiniz, kitapla okuyorsunuz ve hakaza hakaza. Şimdi bu Gazalilerin zamanı da ve hazır bir gün diyen şu ahli tarikatlarını kaydası da, onların yolu da şuna kadar üzlet. Bu dinimizde etikaf hem deyildi. Şu etikaf oturuş. Yani insanın özünü, nefsini terbiye kılışı. Üzülüp hem menerseden. Bana ben şunu hem adabları bu araken de. Yani insan mesela bu Navai'de keladi. O'sha uzlatdan maqsad inson masalan o'zining nafsini tarbiyalashdan maqsad agarda mabodo shuni bitta odamga aytib qo'ysangiz men mana uzlat qildim. Yo uzlat qilyapman. Yoki o'shanga bir ishoralar bo'lsa sizning ohangingizda, qarashingizda, nazaringizda bu endi uzlat bo'lmaydi, bu riyo bo'ladi. Siz o'zingizni ko'rsatish uchun go'yoki o'sha mana mana shunaqa men nafs tarbiyasi bilan shug'ullanyapman. Sizlardan farqli ravishda mana shu jihatim bilan sizlardan men ustunroqman degan bir ma'no chiqib qolishi mumkin, chunki bu insonga begona emas. Uzlatni ma'nosi g'azzolini tushunchasida. Inson o'zi bilan o'zi bo'lishi. O'zi bilan o'zingiz bo'lgan paytda o'zi va yaratuvchining o'rtasiga hech narsa tushmasligi kerak-da. Agar boshqa chetdan bir e'tibor bo'lib qolsa, o'sha kirib qolsa, ana bu endi uzlat bo'lmaydi. Tam manada uzlat bo'lmaydi. Yani insan endi o'sha uzlatdan kutilgan natijaga erishmaydi. Begona narsa kirib qoldi ortaga. Endi o'sha kirgan begona narsaga munosabat bildirish paydo bo'ladi insonda. Ya'ni o'zini ko'rsatishga harakat bo'ladi. Va natijada qoida buziladi. Navoiy buni orif degan so'zga ta'rif bergan paytda aytgan. Orif kim degan savolga javob berganda orif shunaqa bir insonki deydi Navoiy. Erur orifqa ganji fayz yetsa ishi dam urmayin ani yashirmoq. Quyosh aksi tushib daryo ichinda ne mumkindir aning suyun toshirmoq. Buni o'sha xamsaxonlik nimalarda ham aytganman bir o'zini mavzusi kelganda. Yana endi takrorlasak bu nima bo'lmaydi, zarar bo'lmaydi. Navoiy aytayapti. Orif kim? Orifga agar ganji fayz yetsa, ya'ni Alloh taolodan shunaqa bir fayz yetsa, bir fazilat, e'tibor, nazar bo'lsa, orif odam o'sha zohat uni yashiradi, odamlarga bildirmaydi. Hozirga agar odamlarga nisbatan buni qiyoslasak, o'zimizni boshqadan ozgina bir ortiqroq fazilatimiz borligini sezib qolsak o'zimiz tabii inson sezadi uni. Darrov uni ko'rsatishga harakat qilamizda. Masalan, birov bir narsani o'qigan bo'lsa, o'zining ilmini ko'rsatayotgan bo'lsa, u o'qimagan bir kitobni izlab boshlaymiz ichimizdan-da. Faloncha kitobni o'qiganmisan deb o'zimizni undan ko'ra ilmliroq ekanimizni, o'sha kitobni o'qishda undan afzalroq ekanligimizni ko'rsatishga harakat qilamiz. Hamma narsada shu narsa bor insonda. Bugungi insonlarda oldingi insonlardan bo'lgan umuman inson zotida bor narsa bu. Ya'ni o'zini fazilatini ko'rsatish boshqalarga. Afzal jihatlarini ya'ni ko'rsatish.
Mana mana shu narsa insonda bo'lsa, agar ozgina afzal jihatingizni kuskus qilishga, namoyon qilishga sizda shunga bir intilish bo'lsa, demak siz orif emassiz, deyapti Navoiy. Orif degani o'sha Allohni tanish degani, haqni tanish degani ma'nosi. Demak, o'sha haqni tanish yo'lida ozgina sizdan nuqson bor ekan degani. Agar siz orif bo'lsangiz, u qanchalik narsa kelsa ham, u bitta sifat haqida gapirilmayapti bitta. Bitta fazilatingizni afzalligi haqida gapirmayapti. Butun bir fazilatlarni ko'pligi haqida. Ya'ni ganji faiz degani, faiz o'zi to'lib toshgan degani. O'shanaqa toshqinni ganji kelsa, xazinasi kelsa deyilyapti. O'shani ham bildirmasdan orif odam hazm qilib o'tiraveradi. Ya'ni o'zi juda olim bo'lishi mumkin, juda katta darajada bo'lishi mumkin, lekin hech narsa bilmaganday o'sha olimlarning ichida ularni darajasida ekanligini namoyish qilib o'tiradi. Ya'ni u haqda o'ylamaydi, uni namoyish qilib ko'rsatish haqida, balki yashirish haqida o'ylaydi ko'proq. Va buni aytayapti Navoiy o'sha misra davomida. Bu xuddi deydi, quyoshga yerdan necha barobar katta. O'sha yer quyoshni atrofida bir yilda bir marta aylanib chiqadi. Shu darajada katta yerdan. Mana mana shu quyoshni aksi daryoga tushsa, daryo to'lib toshib ketmaydi-ku. Shuncha katta narsani o'zimni bag'rimga jo qildim. Shuncha narsa menda bor mana deb hamma butun dunyoga ofat solib balo solmaydi-ku. Daryo degan narsa yerda masalan okeanlar bor, ummonlar bor, qancha dengizlar bor. Daryo kichkinagina bir narsa joy. O'shanga shu kichkinagina joy shuncha katta narsani o'zini bag'rida joylab nima bo'lib ketmaydi, sekin oqib turaveradi. İnsan ham xuddi shunaqa bo'lish kerak. Ya'ni orif inson shunaqa bo'lish kerak. Agar sen men orifman, Allohni tanuvchi zotman, orif insonman, ma'rifatli insonman der ekansan, endi shu davonga yarasha bo'lgin. Ya'ni maqtanma, maqtanma. Maqtov birov maqtasa, undan g'ururlanib ketma, aldanib qolma unga. O'zingni haqiqatda shunaqa ekanman deb tutma degan ma'noda ayni mana shu jihatlarni G'azzoli aytayotgan mana shu Uzlat kitobida ayni shu jihatlar aytiladi va ularni odoblari tilga olinadi. Ihyoi Ulumuddin asarining bugungi kunga qadar 109 ta qo'lyozmasi saqlangan. Kitob birinchi marta 1852 yilda Qohirada nashr etilgan. Bu shaharda mazkur asar jami 20 marta chop etilgan. Musulmon ma'naviy hayotining barcha rukunlarini qamrab oladigan Ihyoi Ulumuddin asarida insonning komillik sari intilishini tahlil qilib bera olgan alloma insonga ato etilgan qobiliyatlar rivojlanishi va takomillashishi zarurligi borasida fikr yuritgan. Bu ilm va tarbiya mahsuli ekanligini ta'kidlagan Imom Abu Hamid G'azzoli har bir inson qalbida o'zaro qarama-qarshiliklar mavjud ekanligi bois, qalb o'z tabiatiga ko'ra doimo haqiqatni anglashga intiladi. Zero qalb yaratgan tomonidan ato etilgan deb yozgan. Bu Muhlikot kitobi, ya'ni bu yerda qarang, shunaqa kitobi Sharhu Ajaibil Qalb va huval kitobul avval min Rub'il Muhlikat. Ana. Bu qalbni ajoyibotlarini sharh qilib berish kitobi. Bu kitob deyapti, eng avvalgi kitob o'sha Muhlikotni Rub'ini birinchi kitobi. Ya'ni Rub deb aytdik, chorakligi 4 dan 1. O'sha o'zini Ihyoi Ulumuddinni 4 bo'lakka bo'lgan bo'lsa, o'sha bitta 4likni birinchi kitobi Ajoyibul Qalb deb nomlanar ekan. Bu qalb tushunchasi G'azzoliyda juda alohida bir istiloh deymizmi, alohida bir tushuncha sifatida qaraladi. Ya'ni biz qalb deganda insonlarda ham, hayvonlarda ham, hamma tirik mavjudotda bor o'sha yurak bir parcha etni tushunamiz-ku. Yo'q, bu unaqa emas. Bu G'azzoliyda qalb deganda o'sha arab tilidagi nafs, ruh, jon hammasi mana shu qalb degan tushunchada markazlashadi. Shunda mujassam bo'ladi. Ya'ni inson masalan agar o'sha qalb bo'lmasa insonni hayvonlardan farqi bo'lmaydi. Hayvonlar o'sha refleks bilan yashaydi. Yeydi, ichadi, ketdi, ularning oxirati yo'q, ularda
fahmlash farosati o'sha refleks doirasida bo'ladi. Unga ularga unaqa nima berilmagan xossa agar inson ham shu darajaga tushib qolsa, demak inson ham o'sha hayvonlarga o'xshab qoladi. Mana shunaqa bo'lmasligi uchun bu kitobini birinchi qismini, muhlikotni birinchi bobini o'sha qalbni o'lib qolmasligi, qalbni saqlash uchun bu qalb juda bir ajoyib narsa. Ajoyib degani o'sha ajabni ko'pligi. Ya'ni insonni hayratga soladigan, insonni hayratlantiradigan, o'ziga xos bir shunaqa xususiyatlar jamlangan bir Allohning bir xilqati. Bu o'sha qalb, jon, qalb, ruh, jon deyapmiz-ku. Bular inson bu dunyoda hayot degandan keyin chiqib ketadi Allohning dargohiga. Bu bizning e'tiqodimizda, aqida kitoblarimizda aytilgan hammasi. Lahul mahfuzga o'sha jon chiqqan paytdan Allohning dargohigacha ko'tariladi. O'sha Qurtubiyning tazkirasida berilgan kitoblarda, hadislarda kelgan, oyatlarda kelgan bu yerni narsasi emasda jon. Sizdan ruh haqida so'raydilar degan oyat bor payg'ambarimizdan o'sha müşrikler, o'sha shubhadagi nimalar, dinga nisbatan, islomga nisbatan ruh qanaqa narsa deganda Rasululloh o'ylanib qolganlarida o'sha oyat nozil bo'lgan. Bu Allohning ilmi, Alloh biladi. Ya'ni shu darajada bir maxfiy narsa, shu darajada biz bilmaydigan bir narsa, ya'ni bu dunyoni narsasi emas deyishimiz ham xuddi mana shu u narsa haqidagi bor bilganimiz shuda. Bu Allohning dargohiga ketadigan narsa. Demak, u narsa haqidagi fikrlar, u haqidagi tasavvurlarimiz, uni o'rganishimiz ham xuddi shunaqa ulkan va ulug' bo'ladi-da. Xuddi shuning uchun ham mana shu bobni qalbdan boshlagan. Qalbni qarang, bu yerda junudul qalb deyapti. Qalbni qo'shinlari. Qalbni qo'shinlari ko'z, quloq, mana shu insonni butun a'zolari, jasadidagi, jismidagi. Bularning hammasi o'sha qalbga bo'ysunadi. Keyin qalbni markabi degan yana bir kitoblarida G'azzoliyda keladi. Ya'ni uni markabi bor. Qalb o'shani markabni ustiga minib o'zining ishlarini qiladi, aql. Agar aql o'sha bitta bizda qalb deganda faqat mana shoirlar tushunadigan adabiy manbalardagi nimani yurakni tushunmasligimiz kerak, faqat ixtiros, tuyg'ular bilan boshqariladigan. Bitta umuman o'sha Allohning dargohidan kelgan xilqat nazarda tutilyapti. Mana shunga topshirilsa ixtiyor. Jilov shuni qo'lida bo'lsa, aql ham, ko'z, quloq, hamma a'zolarimiz shuni jilovida bo'lsa, demak, qalbni jilovida. O'shandagina inson mukammal bo'ladi. O'sha Alloh bandasidan kutgan, insondan kutgan darajaga qaysidir darajada erishiladi. Ya'ni bizni tariximizdagi ulkan shaxslar, mana 10-asrni insoni G'azzoliy. Mana 1038 yil tug'ilgan deyapmiz. 11 asr 450 hijriy. Bu qaysidir davrda o'sha Renessans davri o'rta asrlardagi. O'rta asr deganimiz o'sha 1000 yillik. Nariyoqda 1000 yil bor, bu yoqda hozir yana mana 2000 yil, 1000 yil bor, mana shu o'rta bir asrda bu. Mana shu o'rta asrdagi Renessans davrida yashagan olimlarda bular. Mana shu davrdagi hamma demak olimlar u aniq fanlar bo'ladimi? Demak, tabiiy fanlar bo'ladimi? Va boshqa fanlar bo'ladimi? Ilmni hamma jabhasidagi olimlarni darajasi bizni tariximizda kirgan va butun dunyoda tan oladigan olimlarni o'sha tan olinishiga sabab aynan mana shu qalbni o'sha Allohning dargohidan deb bilganliklari va uni mukammal qilishga harakat qilganliklari va qaysidir darajada natijaga erishganliklari. Demak, mana shu jihatga e'tibor berilsa, bugungi insonlar ham ko'proq o'sha faqat mana tashqi a'zolarimizni islohi, ularni tarbiyalab, ularga aql dori darmonlarni berish bilan shug'ullanavermasdan ichimizni tuzatishga, ichimizni poklashga, tazkiyatun nafs deydi uni bizda, o'sha islomda. Ya'ni tasavvufda nafsni poklash bilan shug'ullansak edi, ana unda o'shanaqa olimlar chiqardi bugun. Bugun faqat tashqari bilan mashg'ul bo'lib qolganda insoniyat.
Mana shu jihatlar bu yerda aytiladi. O'sha uni qanaqa qilib, demak, yomon kasalliklardan saqlash mumkin. Qanaqa ularni muolaja qilish mumkin. O'sha shaytonni kirib qoladigan qalbga tuyniklari bor. Ular kiradigan shunaqa bir soqmoqlar bor. Ularni qanaqa qilib yopish kerak? Qanaqa yopiladi? Ularning vasvasalari. Mana shularning hammasidan saqlanish. Keyingi kitob mana Riyazatun Nafs. Kitob Riyazatun Nafs. Buni men tarjima qilganman. Demak, nafs tarbiyasi deb tarjima qilingan bu kitob. O'sha chiqqan bir necha marta o'sha takror-takror nashrlar bo'layapti. Odamlar demak, ehtiyoj bor nafsni tarbiyalashga. Bizni kitobxonlarimizda, o'zbek kitobxonlarida nafs tarbiyasiga ehtiyoj bo'lganligi uchun ham bu kitob o'sha qayta-qayta nashr qilinyapti, o'qishyapti. Va Allohdan umid qilamiz, ta'sirlanishyapti undan, odamlar isloh bo'layapti. Bu ham demak, o'sha bizning bobomiz G'azzoliyni bugungi kundagi o'sha uni qilayotgan ishlarini samara berayotganligi, o'sha sadaqa-i joriya sifatida demak bu ishni bugungacha o'sha davom qilib kelayotganligi, uni qilayotgan ishlari. Keyin Riyazatun Nafs va Tahzibul Axloq va Muolajatu Amrodil Qalb. Nafs tarbiyasi, axloqni demak poklash va qalb kasalliklarining muolajasi. Bu mana ikki kitobdan tashkil topgan ekan. Birinchisi qarang, Kasratush Shahvatayn. Kitobi Kasratush Shahvatayn, ya'ni shahvat, ikkita shahvatni sindirish. Birinchisi ju deyapti, fazilatul ju va zammush shaba, dunyoga bo'lgan istak, dunyoni xohlash inson. Shahvat deb shuni tushuniladi. Mana ishtaha degan so'z bor-ku bizda ruschasiga appetit deyiladi. Buni ham o'sha o'zagi o'sha shahvatdan, ya'ni istak. Mana shu dunyoni istagi bu demak haddan tashqari bir mana qanoat degan tushuncha bor. Navoiyda ham juda ko'p keladi. Qanoat bu o'zi aslida o'sha hadislardan, oyatlardan kelgan. Agar aziz bo'laman desang qanoatli bo'lgin. Juda ko'p norozilik holatlar kuzatiladi-da mana bugungi kunda ham. Hamma narsa bor. Och qolib, suv yetmasdan chanqoq bo'lib, tashna bo'lib o'lib ketayotgan odam yo'q-da bizda. Mana bugungi kunda, ayniqsa o'zimizni diyorlarda. Agar boshqa dunyoni boshqa masalan shunaqa ocharchilik bo'lgan nimalari bor endi dunyoda. Lekin bizda unaqa darajada emas bu narsa. Yo'q bunaqa holat. Lekin baribir o'sha nolinish bor. Masalan bitta narsa bo'lsa, yana yonida yana bitta narsa bo'lishi kerak. Bitta ichadigan narsa bo'lsa, yonida yana boshqa ichadigan narsa bo'lishi kerak. Agar bitta mashina bo'lsa, yana bitta mashina, bitta uy bo'lsa, yana bitta uy. Mana shu shahvatni natijasi, ya'ni istakni natijasi. Dunyoga to'ymaydi inson. Hali payg'ambarimizdan hadis bor-ku, agar bu insonga deydi, bir vodiy tillo berilsa, oltin berilsa, yana narigi vodiyni ham menga bermaysanmi degan istak turar ekanda insonda shu mazmunda hadis bor. Demak, insonning tabiatida bor bu narsa. Aynan mana shu sinov uchun berilgan va shaytonni kirishi mumkin bo'lgan bir tuynik, shunaqa bir yo'lak deymizmi, kiradigan joy dunyoga bo'lgan sevgi. Aynan shuni yopishimiz kerak. Mana shuni yo'llarni o'rgatadik. Imom Abu Hamid G'azzoliyning ilmiy usullari, sufiylik ta'limoti asoslari va shariat qonunlarini ta'riflab berishda muhim rol o'ynagan. Keyingi bobi bu muhlikotni keyingi rubni bir qismi ofatul lisan ekan. Til ofatlari. Mana bu ham tarjima bo'lgan. Bu ham tarjima bo'lgan, tilni ofatlarni o'zim tarjima qilganman. Tilni 20 ta ofat sanalgan bu yerda. Mana bugungi kunda juda bilishimiz kerak bo'lgan, saqlanishimiz kerak bo'lgan men ayrimlarni mana saniyman. Qarang, bayanu azimi xatari lisan va fazilati somt. Tilni xatarini ulug'ligini bayoni va jimlikni fazilatini bayoni. Bu o'zi sarlavhani o'zida nima ekanligini tushun turibdi inson, biladi. Bu eshitayotganlar. Birinchi ofati mana min afatil lisan, min afatil lisanil kalam fiha la
Yani bu demek birinci afet yani itibar kılınışı kerek bulmagan narsaga itibar kılınışı ve oşanı gapirişi bu hem tilni afet eken. Yani siz itibar berişiniz kerek bulmagan bitta narsaga itibar qaratdingizda oşanı uzundan uzak gapirib oşanı mavzunu go'yoki atrofida aylanib yururdingiz. Bu oşa tilni afeti sizge bu narsa fayda keltirmeydi. Belki afet keltiradi. Yani ikincisi fudulul kelam deyapti. Yani haddan tashqari ko'p gapirish. Haddan tashqari ko'p gapirish ham bu ham tilni ofat ekan. Yoki uchinchisi al-haudu fil batil. Botil narsaga sho'ng'ib ketish. Botil degani hukmi tugagan. Hozir demak gapirishingizni hojati yo'q, uni hukmi yo'q. Botil narsalar haqida sho'ng'ib ketaverish ham demak bu ham tilni ofat ekan. Yoki yana bittasi al-mira'u vel cedel. Miro degan tortishuv. Cedel o'sha mujodala deymiz, mubohasa kerak emas o'sha tortishuvlar. Kerak emas tortishuvlar. Bu ham tilni ofati. Ya'ni mana shu tortishuvga agar sho'ng'isangiz, mana shu tortishuvlardan iborat bo'lib qolsa hayotingiz u tilingiz sizga ofat keltirayotgan bo'ladi. Bu dunyodagi ofati e'tibordan qolasiz. Yana ana u kelyapti, u janjalkash deyishadi. Hammasidan qochadi bu dunyoda. Uyodagi oxiratdagi narsa endi o'sha ko'p odamlarga aziyat berdingiz-da siz, zarar berdingiz. Endi ular uchun ham javob berish kerak. Demak, bunaqa behuda tortishuvlar dunyoda ham, oxiratda ham zarar ekan, bu tilni ofati. Deb bu o'sha bir demak 4-chi ofat sizga. 5-chi ofati husumat. Husumat degani dushmanlashish birov bilan. Darrov masalan sizni gapingizni qabul qilmagan yoki sizni to'g'ri tanqid qilgan odamni o'zingizga dushman bilsangiz va unga shundan kelib chiqib o'zingizni mana shu xato qarashingizdan kelib chiqib uni dushman bilib unga qancha gaplarni aytib tashlaysiz. Unga malomatlarni yog'dirasiz. Va natijada bu dunyoda ham oxiratda ham yana zarar ko'rganlardan bo'lib qolasiz. Xuddi mana shunaqa sanab ketilaveradi bu yerda mazax qilish la'natlash birovni, ifcha usir birovni sirini ochib qo'yish, birovni sizga sir deb aytgan gapini ochish ham bu ham tilni ofati sifatida sanalyapti. Yoki g'ibat qilish, mana g'ibat qilish bugungi kunda juda hali keng tarqalgan, bugungi shu dunyoda keng tarqalgan, mana shu bizni ijtimoiy tarmoqlar ham go'yoki shuni bir manba sifatida xizmat qilyapti. 15-chi ofat, tilni ofati g'ibat. Qarang, g'ibatning ma'nosi va chegaralari deyapti qarang. Keyin g'ibat faqat tildagina chegaralanmaydi. Demak, faqat til bilan emas. Boshqa a'zolaringiz bilan ham inson g'ibat qilish mumkin ekanda. Mana qibruni nima qilib qo'ydingiz? Bir bo'yi pakanroq pastroq odam qo'lingiz bilan ishora qildingiz. Boshqa bir kamchiligi bor jismoniy, o'shani ishoralar bilan aytsangiz, bu ham g'ibatga kirar ekan. Shu narsa aytilyapti. Keyin g'ibatga sabab bo'luvchi boshqa omillar va tilni g'ibatdan to'xtatishni bu g'ibat kasalining muolajasi qanaqa bo'ladi o'shani bayoni tahrimul g'ibati bil qalb qalbda g'ibatni harom qilish uni bu bo'lmaydigan narsa deb hamma a'zolarga ayniqsa tilga o'sha qalbni ta'siri g'ibatdan to'xtatish uchun yo'llari qanaqa bo'ladi g'ibatni kafforat qanaqa bo'ladi? Buni g'ibat qilib qo'ydingiz. Xo'p, uni qanaqa qilib endi oqlaymiz? Uni jihatlari aytiladi, yo'llari. Mana mana shunaqa qilib, keyin chaqimchilik haqida va hokazo hokazo. Mana mana shunaqa, demak, til ofatlari shunaqa berilgan bu kitobda. Keyin Muhlikat kitobida yana Zammud dunyo. Dunyo masammati. Bu kitob ham tarjima bo'ldi. O'sha Dünya mazammati degan nomada tarjima bo'ldi. Bu ham chiqqan bu kitob. Bobo Murat Erali degan bitta olim yigit tarjima qilgan. Kitobi Zammud dunyo. Bunda endi o'sha yuqorida aytganimiz o'sha dunyoga muhabbatdan saqlanish. Dunyoga muhabbat qanaqa bo'ladi va dunyoga muhabbat o'zi kerakmi? Chunki dunyo biz uchun yashashimiz uchun berilgan. Butunlay uni mazammat qilib bo'lmay kerakmaydi deb tashlashimiz ham noto'g'ri. Navoiyning bir bayti bor-ku. Kamolat kasb kim
olam uyudin senga farz olmagay g'amnok chiqmoq jahondin notamom o'tmak ba ayni irur hammomdin nopok chiqmoq dedi. Bu bir hammomday bizga berilgan dunyo. Bu demak yuvinib poklanib ketishimiz kerak bo'lgan dunyo. Bu juda katta bir ne'mat dunyo. Agar shu nuqtai nazardan qaralsa, u bo'lmasa nima qilardik? Bu dunyoda o'sha yuvinib ketishimizga hamma narsa bor. Mana hamma kitoblar, manaqa ko'rsatuvlar bo'layapti. Butun her qanaqa davrda masalan insonni poklanishiga o'sha yaratuvchi zot Alloh taolo imkoniyat berib qo'yibdi. Dunyoni borligini, turganligini o'zi o'sha katta imkoniyat. Bu dunyodan poklanib ketishimizga. Mana shu dunyoni mazammati deb nomlanyapti, lekin biz shu poklanishni qizig'i teskari yo'lda ishlatamiz-da. Ya'ni hammomga kirib üstümüzde alıp qora kuyalarını sürtüp qapqara bo'lib chiqib ketamiz. Aslında yuvinib toza bo'lib ketishimiz kerak edi. Biz dünyadan shunaqa yolda faydalanib qo'yamiz. Yani hammomdan shunaqa maqsadda faydalanib qo'yamiz. Aslında poklanib ketishimiz kerak. İnsan bu dünyaya kelar ekan undan yaxshi nom qolishi kerak. O'zi o'tib ketgandan keyin ham davom qilib turadigan amallar qolib ketishi kerak. Ve bütün insoniyatga foyda berib turadigan işler qolib ketishi kerak. Keyin qarang Kitobu Zummul Buhl va Zammi Hubbil Mal. Baxillikni mazammat qilish va molni yaxshi ko'rishni mazammat qilish. Ya'ni baxillik degani o'sha xasislik. Bu ham dunyoni yaxshi ko'rishni bir ko'rinishi ekanda. Keyin Zammul Jah va Riyo kitobi. Ya'ni mansab martabani mazammat. Riyoni mazammat. Bular hammasi o'sha muhlikotlar, ya'ni insonni halokatga keltiruvchi sabablar. Inson agar bu halok qiluvchi narsalardan qutulmasa, oxirgi boradigan joyi ma'lum. O'sha halokatga olib boradi. Zammul kibr va uchib deyapti mana qarang. Kibr bu insonni dagi hamma yomon xislatlar bor. Hamma insondagi yomon xislatlarni o'zida jamlagan bir shunaqa yomon bir buzuqlik deylik. Mana insonni buzadigan shunaqa narsa. Farishtalarning kattasi bo'lgan o'sha shayton, iblis ni ham o'sha jannatdan haydalishiga va abadul abadto qiyomatgacha va qiyomatda ham shunaqa bir oqibat uni kutyapti yomon. Mana shunga sabab bo'lgan narsa kibr. Allohning aytganini qilmadi, insonga sajda qilmadi va men ko'proq bilaman dedi va shu bilan mana shunaqa holatga uchradi. Ihyoi Ulumuddin asarida keng qamrovli ravishda bayon etilgan iymon e'tiqod, shuningdek insonlar aro munosabatlarga oid mavzular Imom Abu Hamid G'azzoliyning insonlar e'tiqodini mustahkamlash vositasida jamiyatdagi ijtimoiy masalalarni muvofiqlashtiruvchi ideal mafkura tizimini ishlab chiqishni niyat qilganligini bildiradi. Allomaning diniy e'tiqod ustun turadigan jamiyatda bir-biriga qarama-qarshi g'oyaviy oqimlarni o'zaro kelishtirishga bo'lgan intilishi uning xalifalik asoslariga salbiy ta'sir ko'rsatuvchi g'oyaviy va ijtimoiy ziddiyatlarni bartaraf etish maqsadi bilan izohlanadi. O'z vaqtida Bag'doddagi Nizomiya madrasasida mudarrislik qilgan ilohiyotshunos Imom Abu Hamid G'azzoliyning barcha sa'y-harakatlari asosida markazlashgan davlat Yaratganning yer yuzidagi irodasining timsoli bo'lishi kerak va bunday davlatni himoya qilish lozim degan teran g'oya yotadi.